Assalomu alaykum. Bizni ijtimoiy tarmoqlar orqali ko'rib turgan aziz kanalimiz a'zolari va endigina tomosha qilib turgan insonlar, musofirlarim, yaxshimisizlar, jonlaring sog'mi? Men bundan 8 kun oldin video joylagan edim. Obunachimiz 200 taga yetdi, kanalimiz rivojlanyapti deb. Mana xudo xolasa 8 kun oradan o'tib 300 tadan o'tdik. Rahmat hammaga kattakon, auditoriyamiz mana shunday kengayaversin, qo'llab-quvvatlashda davom etinglar. Bizni qo'llab-quvvatlab tursalaring, xudo xolasa biz bu qo'llab-quvvatlashlaringdan motivatsiya olgan holda yanada musofirchilikda ijodni kuchaytiramiz. Borlaringga shukr, o'zlaringni ehtiyot qilinglar musofirlarim. Hammamiz har xil joyda bo'lishimiz mumkin, lekin qalban birgamiz, kuch birligida. Mana shu videoni maksimalni tarqatasizlar, xudo xolasa endi ko'rib turgan insonlar kanalimizga o'tib rivoj uchun podpisatsiya tugmasini bosib, bitta laykchani bosib qo'yasizlar xudo xolasa. O'zlaringni ehtiyot qilinglar, xudo xolasa kanalimiz reykka chiqsa qaytaraman. Borlaringga shukr.